Assalomu alaykum barcha-barchaga. O'rtoqlar, ana uylanishgan nalog 20 million so'm degan narsaga ответ. O'p, братан, biznesmen, братан. Bizda qo'llarimizda soatlar yo'q. Ana qo'lib gapiribsiz, endi bizda qo'lda soat yo'q, soatga pul yo'q garuch. Xullas, oke. Rost shunaqa nalog yoki staj degan ekansiz, men bu kalla bilan o'ylab ko'rmadingiz, misol uchun. Shuncha odam 32 million xonani qanaqa qilib ish bilan ta'minlash haqida ham o'ylamadingizmi? Xom kalla yetmadimi deyman ha? Faqat nalog pul so'rash. So'rashdan oldin berishni ham bilish kerak. Qayerdan oladi 32 million aholi? Siz kalla ishlaydimi, brat? Qo'y. Shashvar yebsiz, shashvar. Короче. Bitta odam uylanib kel, uylanaman deb 1 yil ishlasa Rossiyada, uni kelib turib nalogga bersa, qiz bechara, bola bechara yana kutadi. Ikkita yana ishlagani bechara. Chunki pul yo'q. O'zbekistonda ishlaydisa, 5-10 yil ishlaydi agar. Bu narsaga. Sizlar shuni o'ylab ko'rdingizmi? Atvetda sizga mana shu. Siz kallangizni ishlating hoziroq. Stomiz ketib qoldi, mana kallangiz bilan urushib qolgansizmi, bilmayman, nimadir bo'lgan mashtlar. Nimadir bir problemingiz bor sizning miya bilan. Miya bilan til o'rtasidagi aloqamdagi sim uzilib qolgan menimcha. Bor, просто til gapiryapti. Nu miya ishlagani yo'q. Sizga yaxshi maslahat. Tosh izib tering. Shunaqa osh tosh ketadigan bo'lsa, mana bizga bering, brat, bizga. Bizga o'xshaganlar qancha chetda musofirda yurganlar. Shunaqa pulingiz ko'payib ketgan bo'lsa, yetim yasirlarga bering. Maslahatingizni olib, shuncha hisob qo'ying. Unaqa xuni emas, o'zingiz xuni ekansiz, o'zingizdan maslahatingiz ham xuni. Tavba, xudo ko'rsatmasin, astag'firulloh. Короче, o'rtoqlar, bunaqa narsaga e'tibor bermaymiz, vashsha bilan. Mana soatim yo'q, achki ta qoldi. O'zbekni orzu havosi bor. Ruslarga o'xshab 100ta, 80ta odam bilan to'y o'tib ketmaydi o'zbekni. O'zbek orzu havosi bilan yashaydi, to'y qilaman deb yashaydi. Ish shunaqa alay qiladi. Siz bilmadim, qatta tarbiya olgansiz, siz ham o'zbekni bolasi tursiz-ku. Nu sal o'ylab ko'riladi-da ozgina. Nalog taklif qilaman, bo'lmasa ishlasin, bo'lmasa yo'q. Bitta ish top bering, biz ishlaymiz, gap yo'q. Top bering. Oyiga 500 dollar minimum beradigan biror ish bormi O'zbekistonda? Bitta o'qituvchi oldinda o'qituvchilar oyligi ko'tarildi. Bitta o'qituvchi bo'lish uchun 7 yil o'qish kerak edi. 7 yilda kamida bitta katta yon pulni sarflab yuboradi. Kamida pora moralari bilan hammasini baho qo'ydirishlari bilan. Bitta Captiva ketdi. Bitta o'qituvchi umr bo'yi ishlab turib bitta Captiva ola olmaydi. Qalaysizga? Короче, shu gapim. Qo'ylab ko'ringlar.